Albatta 2020 yil og'ir keldi. Birinchidan shu karantin, keyin juda ko'pchilik bilasiz, endi qat'iy karantin bo'lgandan keyin hamma ham misol uchun ishlamadi, chunki endi ham ko'pchilik kunbay shu oylik olishadi, yoki bo'lmasa bozorda savdoda yoki yana boshqa ishlar bilan ishlashadi, to'xtab qoldi ko'p narsa. Shuning uchun bilasizmi, boshida shu pokiza insonlar jamoamiz bilan shu hech bo'lmasa 30 ta oilaga ozgina ro'zg'or qilib beramiz deb kelishgandi, lekin to'g'risi biz o'zimizni kutmadik. Bizani xalqimizni shunaqa xotamtoy, shunaqa mehribonki, to'g'ri koronavirus shu karantin musibat bu, lekin o'ziga xos shu musibat bizani odamlarimizni yaqinlashtirildi, bir biriga yaqin bo'ldi, mehr saxovat ko'paydi, oqibat ko'paydi. Misol uchun o'tirsa bo'ladiku qolganlar ham uyda, manga nima, mani uyimda egulik bor deb, lekin shu saxovatli yurtdoshlarimizda shu xalqimizni ehsonlarini 5000 ta oilaga yetkazdik. Ular hammasi bizani vatandoshlarimiz, yurtdoshlar va yana bir bor amin bo'ldikki, biz faqat shu o'tmishda ota bobolarimiz mana urush paytida qancha durbonlarni asrab olishgan, bir mayizni 40 bo'lib yeyishgan degan gaplar emas, balki hozir shu karantin paytidagini ham mana o'zimizni keyinchalik avlodlarimizga yetkazsak bo'ladi. Shu musibat bizani birlashtirdi va men barcha yurtdoshlarimizdan o'zimni hamda jamoamizdan nomidan behad minnatdormiz, ularga rahmat kattakon. Bir onaxon yozibdilar, mani pensiyamdan 1000 so'm qoldi, endi bilaman bu hech qanaqa pul emas, lekin shuni ham shu ehson o'rnida ko'rasizlar deb, ya'ni o'zi pensioner odam 1000 so'm pul tashlayapti. Bunday olib qaraydigan bo'lsak, bu juda katta narsada, oxirgi pulidan shu 1000 so'mini tashlab yuboryapti. To'g'ri, 1000 so'mga hech narsa bermasligi mumkin, ay nima qilaman deyishi mumkin, lekin yaxshi niyati qo'yniga bog'lab qo'ygan mana shunaqa narsalar bo'ldi. Bunaqa narsani ehsonlarni bilishini o'zi va shu narsada o'zligi ishtirok etishligi juda katta narsada bu, bilasizmi? Juda ham o'shanda xursand bo'ldik, odam ichi boshqacha bo'lib ketdi to'g'risi. Muammolar ichida bilasizmi? Shunaqa narsalar borki, hamma narsani faqat davlat organlariga tashlab qo'yish kerak emas. Odamlar bir-birini o'zi qo'llab-quvvatlash kerak. Umuman ham odamiylik jihatdan ham qo'llab-quvvatlash kerak. Manda hammasi yaxshi, qolganlar bilan ishim yo'q degan narsa bo'lmaydi. Ham jihatlik bilan agar bir-birimizni qo'llaydigan bo'lsak, xudo xolisa bu jamiyatimizda ham, yurtimizda ham rivojlanish bo'ladi.